Assalomu alaykum, bo'g'oz qo'y ishqibozlari. To'g'illarimiz soni 25 ta, bitta ona bola. Shulardan 20 tasi aniq bo'g'oz. 4 tasi garantiya yo'q. Holatlari, yeb ichishlari joyida. 3 ta 4 tasi juni o'ta o'sib ketganligi uchun olingan, qolganlari olingani yo'q. Bir joyda oladigan aka ukalar bo'lsa, behijolat telefonda bo'laveradilar. Kelishtirib beramiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Ko'kdara tumani. Narxini 5 million so'mdan kami bor. Bor 4 million 800 dan bo'lsa, bir joyda kelib olib ketaversin. Dastavkasi ham tekin bo'ladi. Bo'ladigan narsani bo'lgani yaxshi. Xudo xolasa olsangiz baraka topasiz. Kanaldan uzoqlashmasdan like bosib qo'yishni unutmang. Bizni yo'qotib qo'ymaysiz.